bo'lmasmish. Uy va mashina nikohdan oldin olingan bo'lsa, xotini haqqi bo'lmasmish, oyi. Oyja, menga nima keldingiz? Kelganimdan qo'lim yopishurmagin. Jonini olib erkala turmang. Baribir o'shalarning qoni deb bu. Seni kimdir xabar qilsa, darrov kitob olib o'qisang. Seni yoningda bo'laman. Bir odamda begonani bolasiga ham sendan ko'ra tuzuqroq mehr beraman. Bu yo'l sizni juda sog'inib ketdim.